Azizlar, bolalikda o'g'il bolalarga qo'g'irchoq bilan o'ynashdi. Qizlarga esa mashina bilan o'ynashni taqiqlab qo'yishadi. Ular katta bo'lgandan so'ng yigitlar qizlar bilan o'ynashni, qizlar esa qurutoy mashinalar bilan o'ynashni istab qoladi. Dada, Bizga o'qishda bitta savol berishdi-da? Nima savol? Korrupsiya nima u? Ustoz korrupsiya dedi-da, men tushunmadim. Sizlar institut programmasiga kelibsizlar-da? Balkim. Korrupsiya degani bu. Shohnur, chop o'yinni sumkasini olib kelgin-da. Bor. Chop o'yinni sumkasini olib kelgin, bor. Tezki. Hozir senga hammasini tushuntiraman. Tushundingmi? Olib keldim. O'tir, o'yiningni unut. Ana hozir. Dada, nima qilyapsiz? Oyim sizga necha marta aytganlar, sumkamni kovlamang, pul olmang deb. Hozir chiqib og'onalaringiz bilan choyxonada o'tirasiz, a? Jim tur, gap bordi. Gap bor. Men qara. 150 ming so'm pul bor. Men 100 ming so'mni o'zimga yarashasini olaman. Choyxonaga yarashasini. 50 ming so'mini senga beraman. Maktabda ishlatasan. Telefoningga pul tashaysan. Megabayt olasan. Tushunarlimi? Ko'rdingmi? Ana, faqat meni pul olganimni oyinga aytma. Tushunarlimi? Siz ham 50 ming berganingiz oyim ketmaydi. Xo'p. Bo'ptimi? Mana shuni qizim korrupsiya deydi. Ha, yo'q. Men choyxonaga ketdim. Aytma o'yinga, xo'pmi? Ehtiyot bo'ling. Ha. Choyxonaga ketdim. Demak, yomon ish qilib, uni evaziga pul olinsa, bu korrupsiya deyiladi. Va hech kimga aytmasligi uchun og'zini yopsa, bu korrupsiya. Bo'ldi, ertaga birinchi bo'lib men aytib beraman. Ukajon, mana senga. Sen hem etmegin, hop?